президента Шавкат Мирзиёевичем. Мен Холик Хаджи Гуденезаров. А что ты выкинул? Наслед Хуровым Олдом Мамана. В Узбекистан, Республикасы, Хориджи, Хорияша, Шимгохана, Паскопи Мухамбор. Был Мирзиёевичем Максадом. Мене фарзантларым 2017 yıldan beri paspor polisi kine yaptı. 3 farzantım var. Bu insanın doğurgen. Bana Zaksim'i Özbekistan bana. Farzantlarım Turgancı'yı Özbekistan bana. Ben orada da Rusya'nın şehrinin semtte bıktım. Turmuş ortağım boyu biter kuşuyla Wuhan Özbekistan korası vardı. 3 madde paspor polisi. 2017 yıldan beri Маш паспорт мормосы. Фарзантым 2017 yıl паспорт стол ходымын мазот кылганда, хамма документтерин көрүп атайын деп кеткен. Дадам бул органы, маалыма органынан кийин шундай маалымат толгулган. Шундан бир башка мажоро. Бул мажорон давам эткенден кийин 2017 yıl мен өзүм кат менен чыктым сизди кабылханаңызга, электрон кабылханага. Бул каттан соң яна босум күчөйдү. Фарзандарымга, өзүмгө салсон кыйгызмаган, чыкмаган жолум калмады. Мажорит қылмаған жойым қылмады. Мана фарзантыма айтып өткен побудисменге, олий мажлиске, порталга, ішкі істерге, прокуратурага мажорит қылдык. Бул мажоритлардан кийин Янгир шаһар паспорт солу манга босым отурушту баштады. 73 жашка кирген Холик Худоёнов отамга фарзантыбызга айттым, көп жоза урмасын, өзүнүн жолун 40 000 мөнгө жаплады кылып, коркутту хаттоки. Бул босумдан кийин отам банкага өтүп чыкты. Бу масалалар боюнча мен Янгир шаһар прокуратурага мурожаат кылдым, жардам болмады. Республика прокуратурасына мурожаат кылдым, хат менен мурожаат жардам болмады. Ба өзүм 2019 жыл июнь айында үйгө барып, Өзбекстанда Ташкент шаһарындагы Россия посольствосуна мурожаат кылдым. Посольство жардам кылып ва чакырды посольство болду. Шунда ан посольство буйрууга алмады, тан алмады. Прокуратура чакыртып, 73 жашка кирген Холик Худоёнов отам Шада шугатта айтты. Келер болмаса, агар шугалы танымаса, мачитке барамыз, Куран китеп болуп, касам ичамыз, каны ким алдаган дегенден кийин, шугалы бу туура айтуудун деген гапты бойнуга алды. Лекин бронтасы чыгара көрмөдү. Биздин вилоятыбызда нима эч ким зор-зор алып жүрө алдымы? Битте мана эмес күйгөнлөрдөн жүдө адамдар көрүп, жүгүрүп адамга сарсон чыкты берип. Мана маны катта фарзантым, бир назар шоуруп паспорт болгон. Азырда Санкт-Петербург шаарында Темүрүл институтунда окуйапты. Мен қалған фарзандарымды оқытмақшымын. Жанназар Акбарбек өзінің видеосында айтып өткен, манам айтып өтіп жатқан Москва шаһарындағы институт институтқа тапсырды онлайн тарзда. Қабыл қылынды, лекин паспорты жоқ, бара алмайды. Яңа шаһарда диплом ала алмайды. Фарзантым Худоёнов Шахзода, оның мемлекеті Өзбекстан, туған жері Өзбекстан, мана бара, яна қайтарып өтемін. Өзбекстан Республикасы мана туған мана спортшы қызым. 10-ga yaqin, 15-ga yaqin medallari bor, sertifikatlari bor, oltin medallari bor. Buni ham pasporti yo'q, o'zi 1 yil ketyapti bunga ham avgust oyida pasport olish kerak edi. Dushayev azamatga borsak, prokuratura deydi, prokuraturaga borsak, oldusga deydi, oldusga borsak, Toshkentga deydi. Azamatda Toshkent Gulistonda yaxshi odami bor. Hajayev Gulistondagi avverdagi, Toshkentdagi odam bor ekan ularma ishini qaraganda. Bular qachongacha yuradi? Men turmush o'rtog'imni pasportini noqonuniy chiqardi, Dushayev azamat. Men shu pasport bilan Республика Айорига бордым, Ташкент шаһар Республика Айорига бордым. Айорда текшерип көрдү, 2-чи этажда Хусан ака деген майор текшерип көрдү, 3 мата паспорт алынган экен. Эч кандай ноконун жооп жок деп шу адамдарга айтты ва телефон кылды Дүшаев азаматка. Дүшаев азамат: "Жок, акукасы чыккан бор" деди. Шу маселелерден кийин мен хат менен чыккандан кийин мен ойлонду. Хатын балдарымдын ойласыга, акукаларга хаммага тажрибе өткөрүптү билим вилоятыбызда. Паспорт бермей сарсон болуптур. Farzandim qayerga bormoqchi bilmaydi. Sarson chiqyapti. Iltimos shunga yordam bersalaring. Voy Mahliyo. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Ozib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozmoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog' savdo nuqtaru tavsiya qilamiz. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Muromonovich
Бұрын бұл мен сізге мұрайыз қылшымдан ұсад, мен Өзбекстан Республикасы құқарары паспортыны әнші елдерден бері олған мәттен бұл жүді қаттан мағамалар үзі келді бұл паспорт масаласы бойынша. Шының үшін сізге шы видео мұрайыз қылшыды мақсат қылдым ға, мәжбүрлігден видео мұрайыз қылеппім бұл видео мұрайыз паспорт олыш бойынша менге ордан берсін сөремін. Мен паспорт, мен Құлданзаров Акбарбек, Алишер оғлы, 2001 жылы 20 июн ойыда Өзбекстан Республикасы туғылғанмын, Яңгер шахры туғылғанмын. Онам Өзбекстан Республикасы фұқарысы, Дадам Россия Федерациясы фұқарысы. Ойлада үш фарзант біз, үш фарзант қам Өзбекстан Республикасы туғылған. Лекін мен шу сабаплы Өзбекстан Республикасы фұқарайы паспортын оламеппін бұл. Fuqarolik pasporti ololmasligim sababi men 2017 yil noyabr oylarida fuqarolik pasportini olish bo'yicha migratsiya bo'limiga murojaat qildim va migratsiya bo'limida hujjatlarni qabul qilish bo'limidagi xodim meni hujjatlarimni ko'rib turib, dadang Rossiya Federatsiyasi fuqarosi ekan, Hindiston Federatsiyasi fuqarosi ekanligi uchun pasport bermaymiz dedilar. Va sababini so'ramlar, sababini aytdim, men dadamga aytdim, dadam Rossiya Federatsiyasi hududidan turib sizning virtual qabulxonangizga internet orqali murojaat qilib, murojaatda meni muammomni ko'tarib chiqdilar. Murojaatdan keyin, murojaatdan ancha vaqt o'tganda menga javob xat keldi. Bu javob xatida otang Rossiya fuqarosi ekanligi, uning O'zbekiston Respublikasi tug'ilganligi sababli senga hujjatlarni taqdim etishni so'raymiz. Men hujjatlarni taqdim etgandan keyin menga javob xat keldi va javob xatida onangning pasporti xizmat tekshiruvida, ya'ni onam Tojikiston Respublikasi tug'ilgan, lekin O'zbekiston Respublikasi fuqarolik pasportini olgan. Shuning uchun xizmat tekshiruv dedilar. Mana 2017-2018-yil, 2019-yil hammani joriy yil ham o'tyapti, lekin xizmat tekshiruvi tugagan yo'q. Onam O'zbekiston Respublikasi fuqarolik pasportini 3 marotaba almashgan, yangilagan. Ko'p marta Rossiya hududiga, Tojikiston hududlariga o'tib kelgan, muntazam u hozir ham o'tib keladi. Qanday qilib onamning pasporti tekshiruvda bo'lishi mumkin? Men juda ko'p joylarga murojaat qildim va murojaatlarim javoblari mana bari xatlari bir xil. Onamning pasporti tekshiruvda. Qanday qilib onamning pasporti tekshiruvda bo'lishi mumkin? 3 yil muddatdan beri hujjat tekshirish qiyinmi? Boraman, katta viloyat prokuraturasiga boraman, onamning pasporti tekshiruvda dedi, hujjatlarni taqdim etaman, ya biroz vaqtdan yana xavoroyim deydi, xavora olaman, yana tekshiruvda dedilar. Qanday siz tekshiruvda bo'ladi? Men shu sabab onamning pasporti tekshiruvdaligi uchun pasport olmayapman. Nega pasport olmasin mumkin? Siz o'zingiz hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, siz o'zingiz yoshlarni ko'taringlar, xalqni eshitdingiz, lekin bizning Sirdaryo viloyatimizda xalqni eshitmayaptilar. Shu muammolar juda ko'p. Men pasport ololmaganim uchun men o'rta maxsus o'quv yurtida o'qib chiqdim, kompyuter sohasi bo'yicha, kompyuter injeneriya texniklik sohasi bo'yicha o'qib chiqdim, deb bitirish vaqtimda pasport ololmaganlik sababli diplom ololmadim. O'qishga topmana shu diplomim sababli, pasportim sababli ishlolmay qolgan sohamni, men sohamni yaxshi bilaman, kompyuter bo'yicha o'zim mana kompyuterim bor, ishlayman, internetim bor, ishlayman, kompyuter bo'yicha yaxshiman, lekin diplomi yo'qligi sababli ishlolmayapman shu kompyuter sohasi bo'yicha o'qishga topshirishim kerak edi. Men internet orqali Rossiya Federatsiyasi hududiga internet orqali institutga topshirdim onlayn. Menga javob xati keldi, testidan o'tdim, lekin pasport kelgin dedi, seni qabul qilaman, lekin pasportim yo'qligi uchun, ya'ni hujjatlarimda muammo bo'lgani uchun o'qishga kira olmayapman. Iltimos, hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, menga shu muammo bo'yicha yordam qilinglar. Video murojaat qilishni maqsad shu pasport bo'yicha qilgan barcha qilgan joylarimda mana 10 dan oshiq xatlar keldi menga. Qabulxonaga yozdim, senatga yozdim, ichki ishlar vazirligiga yozdim, barida bir xil xat, o'xshash xat, bir xil, bir-biriga o'xshash xat. Onangni pasport tekshiruvida kutib turs, muncha vaqt o'tgandan keyin xalqlamiz, munchadan keyin xalqlamiz, lekin haqqi bermayaptilar. Ketdi. Hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, men sizning virtual qabulxonangizga murojaat qildim, siz bilan uchrashish maqsadida murojaat qildim, lekin menga javob xatimda o'zimizning yangi shahrini qabulxonaga chaqirdi. Nega uchrashish maqsadida, nega uchrashyapsan, oldin biz bilan
biz seni muammoni hal qilib beramiz deb aytdilar. Lekin ular ham hal qilib bera olmadi. Ularga ham pasport stol bo'lgan, ular ham tekshiruv dedilar. Qanday qilib onamning pasporti shuncha yillardan tekshiruvda bo'ladi? Men nima ayib qilibman? Yo, onam nima ayib qildi? Biror jinoyat qilibmiz-ki, onamning pasporti shu yo, meni pasport ololmayman. Iltimos, hurmatli Shavkat Mirziyoyev, Mirolimovich, meni shu muammom 3 yildan hal bo'lmayapti. Siz bu muammoga o'zingiz aralashmasangiz, boshqalar hal qilib bera olmaydi. Menga shu masala bo'yicha yordam qilsangiz.